Mana qizlarjonlar, yangicha хрустящий bizlarni degustationimiz. Qiladi vanna haqida. Maqsadimiz хрустящий bolajonlar uchun judayam yoqimli. Qisir qisir, shunaqa zo'r ta'mi, boshqacha приятный, topolmaysizlar ta'mini qanaqaligini. Oyligidan minus qilamiz deb buni hozir. Bo'pti, hazillashdim. Mana bunaqa hazillashmang. Xo'p, bo'ladi. Lekin infarkt qiladi. Yuragini infarkt qilib qo'yishi mumkin. Ta'mini aytib bering bitta endi. Anaqalarni, emotsiyalarni bildirib. Emotsiyangizni bildiring. Shu. Voy, bizga bermaysizmi? Rahmat, qolganlarga ham bering. Zo'rligidan chiqarib qo'ydi.